to'g'rilikcha kelib pul so'rasang berardim, gadoy. Arslondek erimi nomini bulg'amoqchi bo'ldingmi? Men kalamush bo'lsam, sen zuluksan. Sendan 100 ming dollar undirmoqchi edim. Anvar Hikmatov o'lganlardan keyin firma ish faoliyatini ancha paytgacha to'xtatib turgan. Boshliq bilan nastarim pichirlashib yurishibdi. Chinnimisan? Nastarim hali erga tegmagan qiz bo'lsa. Assalomu alaykum, chaqirtirgan ekansiz. Seni arxivdan topgan bir parcha qog'ozni deb nega fitna chiqaryapsan? Sen kim bo'lsan-ki, meni o'g'limni miyasini zaharlayapsan? Zavodga kelgan kuningdan beri har kuni muammo chiqaryapsan. Maqsading nima? Nima uchun o'g'lim bilan o'rtamizga sovuqlik tushirayapsan? O'rganish paytida qo'lga kiritilgan ma'lumotlarni foiz. Ey! O'sha ma'lumotlaringni barchasi soxta. O'sha soxta ma'lumotlar yozilayotganda men tepasida edim. Lekin aniq dalillar bor-ku. Ey, kim tasdiqladi o'sha dalillarni? Bironta tasdiqlab beradigan odam bormi? Sen mushtimday qiz, nega arini uyasini kovlayapsan? Hamma muvozanatni buzishni harakatini qilyapsan. Uzr. Sizga yoqmasligini bilmagandim. Qizim, obyektni to'liq o'rganmasdan turib, ma'lumotlar tarqatilmaydi. Sen bilib qo'y. O'g'lim bilan meni oramga tushadigan har qanday odamdan voz kechaman. Kerak bo'lsa, jazolayman. Men faqat o'g'lingiz buyurgan topshiriqni bajardim. Menimcha yomon ish qilganim yo'q. O'g'lim oilasi bilan ajralishida seni qo'ling borligini bilaman. Bu narsaga meni umuman aloqam yo'q. Keliningiz o'zidan o'zi kelib baqir-chaqir qildi. Agar bundan bezovta bo'lgan bo'lsangiz, uzr so'rayman. Bir safar kechirdim. Bilib qo'y. Ikkinchi safar Iskandarbek kechirmaydi. Faqat ishingni qil. Bizni oilamizga burningni tiqma. Bir marta senga o'xshagan jiblajibon paydo bo'lgandi. Hamma yerga tumshug'ini tiqdi. Men uni ogohlantirdim. Ko'nmadi. Keyin birdaniga yo'qolib qoldi. Hozirgacha topolishgani yo'q. Hech kim hech qayerda ko'rmagan. Yetib borgandir-a. Tushundim. Bor endi ishinga. Biz senga ishlaganing uchun pul to'layapmiz. Suvni loyqalatish. Ko'rnamakni ishi. Tinchlikmikin ishqilib? Tinchlikmi? Ha. Nimaga chaqiribdi, nima bo'ldi? Sen ketganingdan beri yuragim xovuchlayman. Nimadir bo'ldimi? Gapirsang-chi. Iskandarbek nega chaqiribdi seni? Hammasi yaxshi.
Baqirganga biz ham javob berishni bilamiz. Sen tashvish qilma, Nozli. Xo'sh, Jarosxon. Kayfiyatlar qalay? Zo'r. Lekin siz doim zo'r kayfiyatimni rasvo qilasiz-da. Qani edi sizga o'xshab motivator inson bo'lsam. Eh, doim yuqori kayfiyatda yurasiz-a? Tushkunlikda yashash nima qizig'i bor? Hech qachon tushkunlikka tushmang. Doim kulib yuring. Bo'ptimi? Afsus, unday qila olmayman. Kasbim shunaqa. Tekshiruv natijalari yomon. Bu yurak o'lgur xohlagan vaqtda to'xtab qolishi mumkin. Shunaqami? Ha. Hayajonlanish, kulish, o'ynash, sakrash mumkin emas. Yurakka zarar beradi. Shunaqa demoqchisiz-a? Doimiy gaplarni gapirasiz. Sharos, jiddiylashadigan payt keldi. Oilangiz bilan gaplashib olishim kerak. Meni oilam yo'q. Sizga aytganman-ku. Mehribonlik uyida katta bo'lganman. Ko'chada supuruvchi bo'lib ishlayman. Shu paytgacha bu yolg'oningizga ishonishga majbur bo'ldim. Endi ishonmayman. Chunki boshidan ishonmaganman. Yana ozgina ishonib turing, iltimos. Afsus, men kasbimga xiyonat qilmayman. Agar oilangizdan kimdir olib kelmasangiz, o'zim topaman. Kerak bo'lsa militsiya chaqirib, ism sharifingizni aytaman. Ular o'zlari topishadi. Bu kasallik haqida uydagilaringizga aytishim shart. Yo'q. Siz bunaqa qila olmaysiz. Chunki olijanob insonligingiz shunday ko'rinib turibdi. Singlim, yurak bilan o'ynashib bo'lmaydi. Buni ustiga mana bunga qarang. Tahlillaringiz ham yaxshi emas. Hayotda harakatchan qizsiz. Lekin bu yurakni charchatadi. Yurakni pulsi 60 dan oshmasligi kerak. Sizning holatingizda shunday bo'lishi kerak. Lekin sizning yuragingiz 100 ga yaqin uryapti. Bu qanaqasi? Ertaga tamom bo'lasiz-ku. O'zingiz tamom qilyapsiz. Endi xasta yurak bilan yashash qismatimga yozilgan ekan. Imkon bering. Bu xastalikni hech kimga aytmasdan yashay. Yaqinlarimga aytganim bilan nima o'zgaradi? Yuragim tuzalib qolarmidi? Ishlatishing kerak edi. Puxta reja tuzib olib, keyin hujumga o'tmaysanmi? Galla varamsan. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tinchlikmi? Bizdan nima xizmat? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bu yerda nima ishlab chiqarasizlar? Sut mahsulotlari. Ochig'i, men ishsiz bir omadsiz odamman. Bir kuni Boburjon degan yigitga yordamim tekkandi. O'sha yigit yordam kerak bo'lsa, meni yonima keling degandi. Ha.
Şu yerde manzilini vergandi. Ha, boshlig'imizning ismi Bobur, Bobur Iskandarovich. Dadasining ismi Iskandar ekanda. Ha, xuddi shunday. O'zlari ham shu yerda. Ismingiz nima, xabar qilaman. Keragi yo'q, keragi yo'q. Men bir kichkina odam bo'lsam, men bilan avora bo'lishmasin. Mayli, shu atrofda bo'laman. Xo'p, sog' bo'ling. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz kimsiz? O'zing kimsan? Men birinchi so'radim shekilli. Ismim Jalol. Sendan bir narsani so'ramoqchiman. Sizlar oilangiz bilan qaysi sayyoradan kelgansizlar? Bizning sayyoramiz bu yerdan ko'rinmaydi. O'zlari kim bo'ladi? Ismim Umar. Mergan otani nabiralariman. Ha, sportsmen otani ismi Merganmi? Ha, shunday. Xayr, qolmadim. Ye. Assalomu alaykum. Kel bolam. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Nabiram charos uyda yo'q edi. Yo'qligidan foydalanib bir tashisha ekan bizda, ha? Qani ichkariga kiraylik. Bobo, charos qayergadir ketganmidi? Ishga bormaganiga xo'jayinlar uyiga bor deyishgandi. Men charos opamni ukasi bo'laman. Shunaqami? Qani, tanishib bo'lgan bo'lsalaring ichkariga kiraylik. Ha, mayli. Musobaqani boshlaymiz. Yura qol. Ey, seni saloming qani? Shumi hurmating menga? Salomni unutganim yo'q. Oilamizga nohaqlik qilinyapti. Dadasi o'lgan, suyanchig'i yo'q deb ustimizdan kulishyapti. Ey, do'stim o'lgan bo'lsa ham, men o'lganim yo'q qizim. Kim ekan o'sha odam? Terasini shilib olib, somon tiqaman. Siz shunday qildingiz. O'zingizni terizni shilib, somon tiqa olasizmi? Sen nimalar deyapsan? Nimalar deb valdiryapsan? Yolg'onmi? A? Yolg'onmi? Axir o'sha siz jo'natgan qiz hammasini tan oldik-ku. Sizni do'stligingiz shumi? Nima uchun bunday qildingiz? Sen nimalar deyapsan? Lola, sen o'zing nimalar deyotganingni bilyapsanmi? Ismi Sanam ekan. Uyga qanaqadir bolani yetaklab keldi. Onamga, eriz ikkinchi xotiniman dedi. Bor boyligini yarimi meniki dedi. Ishonmasanglar, Iskandarbekdan so'ranglar. U hammasini biladi deb aytdi. Unga bosim qildim. Shunaqangi sayradiki, uni siz jo'natganingizni hammasini aytib berdi, tushundingizmi? Sen bo'lsa, bu yerga chopib kelding, to'g'rimi? Nega o'sha qizni meni yoningga olib kelmading? Nega men bilan yuzlashtirmading? Yoki biroz qo'ng'iroq qilganingda yetib borardim-ku. Chunki u tafsilotlarigacha menga aytib berdi. Ey, tupurdim o'sha tafsilotlariga. Sen esingni yeb menga tuhmat qilyapsanmi? Nima? Odamlar rahmatli shahini bilmasmidi? Kerak bo'lsa, butun shahar bilardi. Meni do'stim oldi. Iflos odamlar esa undan foydalanishga o'tishdi. Chunki sizlar boysizlar. O'shalar nozik joylaringni nishonga olishibdi-ku. Hoziroq o'sha qizni qidiruvga beramiz va albatta topamiz. Seni oldingda u bilan yuzlashaman. Qani, meni ko'zlarimga qarab o'sha gaplarni ayta olarmikin? U ketdi. Qo'yvordik. Ey, yolg'onchini qo'yib olibsan. Taba. Endi uni qo'yib yuborib, menga tashlanyapsanmi?
dadang bilan ovga borgan kunimiz. Yegulik olib kelaman deb qishloqqa borganimga shunchalar pushaymon qilyapman. Shunchalar pushaymon qilyapman. Qizim, sen bilmaysan. Shahin meni akam edi. Biz birga katta bo'lgan edik. Shahin o'lganiga esa haligacha o'zimga kela olmayapman. Men ham o'lishni istayapman. O'lishni, qizim. Agar o'lsam, do'stim bilan diydorlashaman. Tuhmatmi, boshqami, men bilmayman. Lekin men unga ishondim. Tushundingizmi? Hali undan tashqari yana qanaqa qing'irishlaringiz bor, bilmayman. Rosa mehnatni qila-qila. Shu yoshga yetdik, Sojida. Bu uy-joylar o'z-o'zidan bo'lib qolgani yo'q. Er-xotin, qo'sh-ho'kiz deb rosa mehnatni qildik. Mana endi rohatini ko'rib o'tiribmiz. Hey, anavi yerda qop ketibdi-ku o'tlar. Shuni ko'rmadingmi? Ha, hozir olib qo'yaman. Sendan kattamisim ham ko'rib turibman. Ko'zing ko'rmadimi shuni? Yo'q, o'zim yulayman. Yo'q, ey Sultonxonim, unday demang. Hozir shu yoshingizda o'shatga borib ishlash sizga yarashmaydi. Qo'ysangizchi. Qarab qiyinday hamma yoni saranjom qilib. Xo'p bo'ladi. Ey, Rayxonim, hammasini yulib tashama. Sultonxonim, mana bunaqangi keraksiz narsalarni tashlash kerak. Urug'ini ham olib qo'yaman men. Hali kerak bo'ladi urug'i ham. Ha, shunaqa deng, mayli. Xo'p. Ha? Qayoqqa otlandingiz? Men ishlarim bor, Oyjon. Ha, stop. Bo'ldi. Kechadan boshlab senga ish, pish, anu nimadirding? Do'kon, qidirish tugagan. Bor. Ichkariga kir. Sen deb rosa dadangdan gap eshitdim. Bor, ichkariga kir. Oyi, shu yuzimga tushirgan tarsagingiz og'rig'i hali ham ketgani yo'q. Undan battar qilishim ham mumkin. Ha, agar ichkariga kirmasang, u yoq yuzingga ham yeysan hozir. Bor. Oyi, gap katta qizman. Uyga qamab o'tirmasangiz kerak? O'tiraman. Nima qilishni o'zim bilaman. Sojida? Labbay Sultonxonim. Bor, oshxonadan o'qlovni olib kelgin. Voy, oyi. Hech qayoqqa chiqmaysan. Qani, bir qadam qo'yib ko'rchi. Uf, ko'ramiz oyi, qachongacha meni shunaqa ushab o'tirarkansiz. Bilasizmi, o'zicha hammalarni yomon ko'raman. Voy, voy. Yomon sila chunki. Ha, mayli. Yomon ko'rsang ham aytganimni qilib ichkarida o'tir. Ko'rdingmi? Sizga mazza, sizga mazza deysan. Biroz qizishib ketdim, amaka. Qizim, men seni mutlaqo to'g'ri tushunyapman. Seni o'rningda bo'lgan har qanday odam ham mana shunday qilardi. Siz ismingizni aytsa ishonibman-da. Qizim, sen o'zing aqllisan-ku. Bundan buyog'iga yaxshi bilan yomonni ajrata bilishing kerak. Mayli. Bobur akamni ko'rib keyin ketaman. Yaxshi bor. Onangga salom ayt. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Sen ahmoq ayol. Sal qolsa, hamma yoqini rasvo qilarding. Qoldingmi, Jobir? Telefoningni ko'tarsang bo'lmaydimi? Sen topgani u sanam hamma yerni rasvo qilyapti. Bu doktor ham o'zicha aqllilik qiladi. Qancha aql o'rgatsa ham
gaplari to'g'ri. Endi men nima qilaman? Bobom bilan buvimga rostini aytsammikin? Tinchlikmi qizim? Qanaqa jindi gapim bor edi? Anchadan beri aytmoqchi edim. Xullas. Men kasalman. Ya. Yuragim yomon. Bir yildan beri tekshirtiraman. Lekin doktorlar umid yo'q deyapti. Tez orada o'lsam kerak. Nima? Voy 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 voy. Voy. Voy dot. Guldek qizimdan ayrilib qoldi voy dot. Voy bu qanday ko'rgilik, ha? Odamlar bormisizlar? Bu qanday ko'rgilik bo'ldi voy dot? Voy dot, nima bo'ldi qizim? Voy qizim. Yo'q, yo'q, yo'q. Ularga ayta olmas ekanman. Unda kimga aytsam bo'ladi? Kimgadir aytishim kerak. Shunaqa gaplar. Bilasizmi? Onam ajoyib insonlar. Ularni boshqacha yaxshi ko'raman. Onam sizni ko'rmasdan mehri tushib qolgan. Uyga mehmonga chaqir, tanishay deyaptilar. Rahmat. O'ylab ko'raman. Shunday qilib, zavod ishi yopildimi? Ha, zavod ishi yopildi. Sizga katta rahmat. Siz tufayli ko'p narsani bilib oldim. Qarang. Shundoq ham dadamga tegishli joyda o'tirgan ekanman. Bundan shuni tushunish mumkinki, dadangiz halol inson bo'lgan ekanlar. Ha, shunaqa. Lekin dadam haqida juda ham ko'p narsalarni bilishni xohlardim. Bilasizmi, dadam oliy janob inson bo'lganlar. Ular bilan juda ham faxrlanaman. Xullas, shunaqa. Oho! Surprizku. Hayron bo'lmadim. To'yilarni qanaqa o'tishini maslahat qilyapsizlarmi, a? Kimdir uyda aza. Kimdir uyda shodiyona ekan-da, a? To'y sovg'asi sifatida nima berishimni xohlaysizlar? Ha, katta pichoq bersam nima deysizlar? Menga qara. Seni ilmoqli gaplaring tugagan bo'lsa, endi marhamat, ketishing mumkin. Yo'q. Nastaran, siz xafa bo'lmang. Mana buni tuprog'i ari uyasidan olingan. Kimdir chaqmasa tura olmaydi. Qani, bo'la qol. Chiqib, istagan insoningni chaqir. Lekin meni ishimga burningni suqma. Bo'lmasam yomon bo'ladi. Yo'q. Aboniz, burinchasi osmonda-yu, a? Siz ham burningiz ko'tarilibdi. Rasa bir-biringizga mossizlar-da. Bilasizmi, Bobur aka? To'yilarda o'zim kelin yanga bo'lib beraman. Sham yoqib turaman. Bo'ladimi? Ey. Ovozingni o'chir. Juda ham ko'p gapirasan. Men shunaqa ko'p gapiraman, lekin to'g'ri gapiraman. Bu
Bu İskender gitti mi? Yok yok mu? Kaçan giderken ertelepten beri şu yerde. Bugün tamam bo'lasan İskender. Hammasini Boburga aytmasdan ketmayman. Ana undan keyin tomoshani ko'ramiz. Juda zo'r tomosha bo'ladi-da. İskender. Seni bir beling bukulsan. Ko'ramiz, qanday turarkansan. Hech kim yoningda qolmaydi. Hamma seni tashlab ketadi. Hali men emas, sen bitlaysan. Nomard. Dadam o'lganda rasa xursand bo'ldingiz-da, eshitdim. Ha, yayradim. Quvonchdan mahallaga osh tarqatdim. Eshigimiz oldida bir kun ham turmadingiz. Qoyil qolish kerak sizga. Dadam siz odam qilgandi. Yo'g'i, bilmagan ekanman. Nima qilay? Mana bu oyoqlaringga tiz cho'kaymi? Ha? Shuni xohlaysanmi? Dadam tirikligida hammanglar qo'rqardinglar. O'ldi. Endi esa istagan odam ustimizdan kulishga harakat qilyapti. Shunaqami? Men ham o'sha odamning qiziman. Qo'rqinglar. Menga qara. Sen mendan nima istaysan, ha? Ha? Qaddingni bil. Kibrini bori boshqasiga qilasan. Menga emas. Menga umuman baqirmay. Nima? Anavi nastarim bilan baxtli bo'laman deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Hech qachon baxtli bo'la olmaysiz. Men tirik ekanman. Bunga yo'l qo'ymayman. Chunki sen yaxshilikni ko'ra olmaysan. Senlarning zoting shunaqa. Voy. Iflos yiqilmasdan yasha olmaysizlar. Sizlar ham qolishmaysizlar. Endi ko'zimdan yo'qol. Seni qorangni ham ko'rishni xohlamayman. Yo'qol. Yaqinda har kuni ko'rishga majbur bo'lasiz. Nimaga majbur bo'lar ekanman? Ha? Bu nima deganing? Shu. O'sha kun kelsin, ko'rasiz. Sog' bo'ling. İlon. Bu odam bo'lmaydi. Ha, o'rto? Tinchlikmi? Qulog'ingga arvoq pichirlab ketdimi? Menga qara, yuragi bor odam eziladi, qiynaladi. Ko'zimni yumsam, jasmin ko'rinyapti, shoir. Ovozi qulog'im atrofida jaranglayapti. Menga qara, ikkiling ham bir-biringni sevasan. Opang uni kimligini bilmaydi. Shart tuyulavor. Bir kuni men ham o'laman, do'stim. Akam oldilarga borganimda ko'zlariga qanday qarayman? Senga o'xshaganlar bitta muhabbat bilan yashaydi. Sen uchun nima qila olaman, ayt? Sen hech nima qilishing shart emas. Sen qila olmaysan baribir. Bunaqa yuraging ezirib yashurmaysan-ku. Menga qara, xolisin ishdan keyin biror joyda o'tiramiz. Nimadir ichamiz. Ko'ngil yoziladi-da. O'ylab ko'raman o'shni. Seniki bugun kelmadi. Tinchlikmi-kin?
Kelgani bilan nima o'zgarardi? Bu ishni yagona yo'li boshqa qiz topish. Boshqa qiz topib u bilan sevishib yursang, keyin unutib olasan. Qo'y senchi. G'alati maslahatlaring uchun rahmat senga. Arzimaydi. Bor ishingni qil. Bo'l. Charchama. Judayam zerikarli kun bo'lyapti. Har bir kun g'aroyib o'tish kerak. Endi qayerda ishlasam bo'larkin? Biror restoranda idish tog'i yuvsammikin? Yo'q, boshqa ish topaman. Anu ahmoqga aytsam nima bo'ladi? Ismi nima edi? Jalolmi? Qani bir aytib ko'raychi. Xullas shunaqa. Men kasalman. Kasalim juda ham jiddiy. Qancha umr ko'raman bilmayman. Doktorim ko'p yashamaysiz deyapti. Tez orada o'lar ekanman. Sen hozir hazillashding-a? Yolg'on to'qsam, ishonadi, ketib qoladi deb o'yladingmi? Yo'q, adashasan. Men ketmayman. Men rost gapiryapman, ahmoq. Rostdan ham o'laman, 6 oy umrim qolgan. Yo'q. Yaxshi-ku. 6 oy umring qolgan bo'lsa, mayli, gaplashamiz bo'lmasa. Uydagilarga salom ayt, xo'pmi? Bo'pti, ko'rishamiz. Mehmonga boringlar, esdan chiqib qolmasa, sog' bo'l. Ahmoq. Unga aytib bo'lmas ekan, tomi ketib qolar ekan. Ey xudo, endi men nima qilaman? Hech kimga aytib bo'lmas ekan. Tez chalg'ishim kerak. G'alati kun bo'lyapti, opa. Ichim qizib ketyapti. Katta xo'jayin Nastaringa nima dedi ekan? Nastarindan keyin turqi sovuq Lola keldi. Burunchasi shifga tegaman deydi. Kibriyoning qizi Kibroy. Kelyapti. Hammani barmoq uchida ko'rsatadi. Xo'sh, g'ibatchilar to'dasi. Qalaysizlar endi? Ehe. Abu sochilarni arzon shampunga yuvishli ko'rinib turibdi. Qatiqqa yuvamiz. Qatiq bilan yuvib bo'lgandan keyin ustidan zardob bilan yuvamiz. Xudaga chidab bo'lmaydi. Abu sig'da ruxsat tutasa kerak-a? Biz o'rganib qolganmiz. Shu yoshgacha bo'lsa, yuzinglar qimmat tupani ko'rmagan bo'lsa kerak-a? Qorninglar ham och yurasizlar. Restoran oldidan o'tib ketayotganda esa so'lagil oqib o'tib ketasizlar. Qattiq nonni suvga bo'ktirib-bo'ktirib yeymiz. Mazza qilib. Lola xon, so'raganni aybi yo'q. Bu dunyoda o'zi sizga nimadir yoqqanmi? Albatta. Menga nazari to'q insonlar yoqadi. Afsuski, sizlarni unda odi bo'lmaydi. Haligi yugurtak qiz bor-ku. Chala savod Nastarin. O'sha qayerda? Oliy ma'lumotli xodimamiz. Shu zavod ichida yuribdi. Sizga kerak bo'lsa topib oling. Afsus. Farosati olmasda shuni. Mayli, yaxshi qolinglar. Tovba. Buni burnini osmondaligini qara.
sabr kosam to'layapti nozli. Bir kuni bir urib basharasini majaqlab qo'yaman. Yana 2 marta meni haqorat qilsa, aniq uraman. Men sizga qo'shilaman. Men suyaklarini sindiraman. Ishiga ham ishdan haydasa hayda varsin. Siz uchun o'zim uni ko'mib yuboraman. O'zi nima haqida gaplashayotdik? Gapni ham belgi tepdi. Ha, Nastarin, kelib qolsa kerak, mayli. Iskandar ketdi. Endi Bobur bilan gaplashsam bo'ladi. Iskandar, tamom bo'ladigan bo'lding. Sen kimsan o'zi? Oxirgi paytlarda baland sakrayapsan? Balandlikni yaxshi ko'raman. Nimaga kelding? E'tiboring uchun erimni zavodiga. Sendan so'rab kelmayman. Sen bir tinga qimmat qissan. Oilamni buzding. Endi erim bilan baxtli bo'laman deb o'ylayapsanmi? Yo'q. Baxtli bo'la olmaysan. Senga o'xshagan ongi past. Fikri buzuq odamlar yaxshilikni o'ylasha olmaydi. Doim shunaqa buzuq fikrlaydi. E'tiboring uchun bu yerda sen buzuqsan. Yaxshi bo'lganingda erim bilan don olishib yurarmiding, a? Qaysi eringni gapiryapsan? Qo'lingdan ushlab uyinga olib borib tashlagan eringni aytyapsanmi? Ering allaqachon senga tupurgan. Og'zingga qarab gapir. Menga boshqa qo'l ko'tarma. Qo'lingni sindiraman. Men bor ekanman. O'sha oilaga kira olmaysan. Istasam, shu gunoh kiraman. Sen shunchaki tomosha qilasan. Ko'ramiz, kim nimani tomosha qilar ekan. Yaqinda ko'rasan. Gapin tugagan bo'lsa yo'qol. Seni ko'rishni istamayman. Men ham seni ko'rishni istamayman. Lekin endi meni har kuni ko'rishga majbur bo'lasan. Men endi mana shu yerda bo'laman. Tushunarlimi? Umringda ishq qilgan bolaga o'xshaysan. Bobo, yeri juda ham qattiq ekan-ku. Qisqaradi. Faqat yeb ichib yotarkansan-da, ha? O'z sen nima ish qilasan? O'z senga gapiryapman. Men ularga ovqat tashiyman. O'zi sen shundan boshqa ishga yaramaysan. Ota-onang nima ish qiladi? Dadam katta biznesmen. Boyni bo'lasiman degan? Ha, shunday. Bu sulolangda sportsmen odamlar bormi? Men seni yoshingda ho'kizni peshonasiga musht urib ag'darardim. Yo'q. Ha. O'zi nima ish qilgansiz, ota? Men mergan qassobman. Qassobchilikdachi mana shahar kuchli ustalikka kiraman. Ovchilikda esa hali meni uradigani yo'q. Shunaqa deng. Qoyil sizga, bobo. Gap yo'q. Voy vo. Keldingmi qizim? Ha. Bu qanaqa tomosha bo'ldi?